Nima? Ko'pincha mana shunaqa muammo bo'ladi. Gap pulda emas, gap unda emas. Gap pulda bo'ladi. Gap pulda bo'ladi. Mana puldan muammo yo'q, bundan muammo yo'q deydi-yu, muammo bo'ladi. Nega bo'ladi? Chunki cho'ntagingizga qarab muomala qilasiz-da. Agar cho'ntagingizda 10 ming bo'lsa, 10 minglik gapirasiz. $1000 bo'lsa, 1000lik gapirasiz. 100 ming bo'lsa, 100 ming gapirasiz. U puldan muammo yo'q, falon gap undan emas, past ketmayman, muammo bo'lmaydi, ishlataveraylik, qilaveraylikchi degan odamlarda 100 talik muammo bo'ladi. Bu tajribamdan kelib chiqib aytaman-da. Shuning uchun mana shu narsalarga diqqat qilinglar. Har doim sizlar ham mana ish berayotganlar, biznesmenlar, tadbirkorlar pulinglar pachka bo'lib yotgan bo'lsa ham baribir uni hisobi bor-ku. 100 ming yotgandir, 200 ming yotgandir, 500 ming, million yotgandir. Baribir nollarning hisobi bor. Mana Elon Muskda ham qanchadir summasini hisobi bor. Muammo yo'q degan narsa oqar daryodek bo'lishi kerak, mana suvdek bo'lishi kerak, oqib turishi kerak, shunda muammo bo'lmaydi.